4 mart günü O'zbekiston prezidenti Sirdaryo viloyatiga keldi. Prezident viloyatning Sayxunobod tumanida o'zi bosh bo'lib videoselektor yig'ilishini o'tkazdi. Prezident nega aynan shu tumanga kelganini izohlar ekan, Sayxunobod aholisi yaxshi yashashga, daromadli bo'lishga, bolalarni o'qitishga intilayotgani, lekin tumandagi og'ir iqtisodiy ahvol bunga to'sqinlik qilayotganini aytdi. Prezidentning aytishicha, tadbirkorlik, bandlik, kambag'allikdan chiqarishda katta-katta mablag'lar ajratilyapti, biroq Sayxunoboddagi 19 ta mahallada yashaydigan 83 ming aholini qanchasiga bu imkoniyatlar yetib boryapti degan savol ochiq qolmoqda. Davlat rahbari bugungi yig'ilish tomorqa va uy xo'jaliklarini rivojlantirish orqali aholi farovonligini oshirishda nafaqat Sayxunobod balki butun mamlakat uchun tub burilish yasaydigan yig'ilish bo'ladi deb aytdi. Prezident Sayxunoboddagi muammolarni sanab, ularning yechimlarini ham belgilab berdi. Eng avvalo tumanda tadbirkorlikni rivojlantirishda banklarning o'rni sezilmayotgani qayd etildi va holanki dedi prezident. Davlat banklarga katta-katta resurslar ajratmoqda. Masalan, o'tgan yili mahalladagi tadbirkorlik uchun Sayxunobodning o'ziga 120 milliard so'm berilgan. Tuman tadbirkorlari o'tgan yili soliqdan 85 milliard so'mlik imtiyoz olgan. Yig'ilishda prezident tomonidan tumandagi barcha kamchilik va muammolar sanab o'tildi. Misol uchun tumanda 2400 ta ishsiz borligi, kambag'allik darajasi 14% ekani, mahalliy byudjet tushumi 27 milliard so'm, xarajati esa 67 milliard so'm ekanini yig'ilganlar prezidentdan eshitishdi. Bir so'z bilan aytganda, dedi prezident, Sayxunobodda tadbirkorlik o'smayapti, yangi O'zbekiston nafasi sezilmayapti. Sirdaryoliklar prezidentni kutishgan edi. Ular prezident biz bilan ko'rishadi, dardimizni tinglaydi deb o'ylashgan edi. Biroq 14 mart kuni Sirdaryoning ko'chalari bo'shab qoldi, ayniqsa Sayxunobod tumanidagi aholiga qiyin bo'ldi. Uydagi odam ko'chaga, ko'chadagi odam uyiga kira olmay qoldi. Chunki Sayxunobodga prezident kelgan edi. Mana shu ikkita zo'ravon eshiklarni bosib yotib, hammani sudrayapti. Ikkita zo'ravon. Mana shu ikkita zo'ravon. Ismingiz kim edi sizda? Ismingizni tanishtiring. Zo'ravoncha. Ismingizni ayting. Tanishtiring o'zingizni. Mana sizni ham bitta ko'rsatay. Ertaga chiqasizlar kerakli joylarga. Bosim o'tkazyapti. Prezident keladi. Qoching, men uyimga ketaman. Uyimga ketishga qo'yasizlarmi? O'tirmayman, uyimga ketaman. Bolalarim nima yeydi, ovqat qilishim. Mashin keragi yo'q. Hozir mashinga esa ovqat. Mashina keragi yo'q menga. O'zim ketaman. Qoching. Bizni o'zimizni uyiga mumkin emas. Ha. Mana aytinglar dardlaringni. Sidirab olib chiqdi uylaringdan, to'g'rimi? Olib chiqdi, mana shu yerda. Mana bu bolachi maktabga bora olmayapti. Mana bu zo'ravonlar eshikni qorovullab yotibdi. Ikkita zo'ravon ketdi. Mana bu bolachi maktabdan qolib ketyapti. Prezident keladi deb, mana bu qabulxonaga qamashib yorgan. Mana bu ayolni uyidan sudrab olib kelishgan. Mana bu oyimcha o'zini tanishtirmadi menga. Mana shu bola darsdan qolib ketyapti. Endi telefonlarimni ham tortib olishadi. O'zimni qamaganim qanday? Qabulxonaga bular bittasi o'zim edim, bittasi o'zimni kenoyim. Men bularnikiga bugun mehmonga emas, shunday bir kirib o'tay dedim. Qor yoqqani sabab stroy materialga boruvdim. Stroy material yopiq ekan. Bularnikiga kirdim. Orqamdan bitta erkak qayoqqa boryapsiz dedi. Shu akamni uyiga dedim. Nima qilasiz akangizni uyiga? Bugun kirish mumkin emas dedi. Nima uchun kirish mumkin emas? Akamni uyiga kelyapman desam, yo'q dedi. Bugun kirish mumkin emas dedi. Men aytdim, qayoqqa borma, hozir qor yog'yapti. Ozgina o'tiray, qor to'xtasin, keyin ketaman desam, yo'q dedi, biz mashinaga o'tiring dedi, biz o'zimiz olib borib qo'yamiz dedi. Men aytdim, nimaga dedim, endi bugun prezident keladi deb birovnikiga mehmondorchilikka ham kelish mumkin emasmi dedim. Keyin ular yo'q yo'q dedi, ani muammoyingiz bo'lsa muammoyingizni o'zimiz ani qilib beramiz dedi. Men aytdim, muammo kimda yo'q, muammo hammada bor dedim. Men dedim, o'zim ikkinchi guruh nogironiman, bolalarim boquvchim yo'q. Ikkita bolamni o'zim boqaman deb anoyimni aytdim. Bular shu gapdan qo'rqishdimi bilmayman, lekin men prezidentga murojaat uchun ham kirganim yo'q edi. Shu narsani uni qilmasin dedim, oshkor qilmasin degan maqsaddami, bilmayman nima maqsadda
Bular chetlatishni xohlashdi. Keyin meni skoriy mashinasiga olib kirdida yuring dedi. Muammoingiz bo'lsa dedi, yozing, yozma ravishda. Keyin qabulxonaga prezident danosiga keyin olib kiriladi dedi. Endi bildim buni yolg'onligini ham bildim. Hammasini tushunib turibman. Mayli, meniku olib ketishdi. Keyin oyim bilan akam bolasini nimaga olib ketishdi, shu narsaga hech tushunmayman. Bular meni muammoimni anu qilamiz deb bitta xonaga olib kirishdi, qabulxonaga olib borib bir payt kimdir ovozi keldi, masalasi bo'lmayotganini eshitdimda chiqsam, kenoyim ekan, nimaga siz nima qilyapsiz verdi desam, meni majburlab, meni sutrab mashinaga bosqin anu qilib, meni kirgizishdi mashinaga, majburlab olib kelishdi, o'g'lim maktabga borish kerak edi, darsdan ham qolyapti dedi. Keyin aytdim, nima haqlaring bor dedim, birovni uyidan dedim, o'zi yashayotgan uyidan dedim, sizlar bunaqa zo'ravonlik bilan olib chiqishlaring desam, biz qilganimiz yo'q, unisi bunisiga qaraydi, unisi bunisiga qaraydi, meni olib borgan insonlarga shunaqa murojaat qildim, nima haqlaring bor deb. Bular biz bilmaymiz, biz siz bilan kelganmiz deb turib olishdi. Endi hammasi bir-birini qo'pol bo'lsa ham ko'tini yopadi. Shu tushunmagan joyim nima uchun bu yerda faqat ko'z bo'yamachilik, prezident keladi deb hamma xalqni og'zini yopish kerak. Prezident o'zi xalq uchun kelayotgan inson emasmi? Prezident xalq uchun yashayotgan o'zimiz deb nima deydi? Yurt boshimiz-ku. Nima uchun xalq og'zini yopish kerak? Xalqni og'zini yopishadi qachongacha? Mayli ular jalba qilmabdi, ular hech narsa hech nima degani yo'q. Nimaga ularni uydan sudrab, mashinaga zo'ravonlik qilib, olib kirib, qabulxonaga olib kirib tashab ketishadi? Nima uchun? Mazasi o'zi mazasi yo'q. Gepatit sog'lig'i ko'tarmaydi. Yana ular og'riqni qoldiradigan qilib ukollarni olib yotishibdi. Og'zi ro'zada, ro'za ayyomda shu ishlar yarashadimi? Men vabshe O'zbekiston siyosatiga aralashish niyatim ham yo'q, lekin bu men uchun bu haqqoniy negativ narsalarda. Yo'q, bilmayman, balkim xulosa qiladiganlar ko'pdir. Men uchun bu bilmayman, bu bir ko'z bo'yamachilikday tuyuldi. Chunki prezident kelishdan oldin bularni uyini tomini almashtirgan, kecha mol olib kirib bergan. Qo'y, tovuq, kurka degandek keyin bu narsalarga tegishmaysizlar. Prezident ketgandan keyin biz olib ketamiz degan anular ham bo'lgan iddaolar. Bular shu iddaolarga bilmayman endi biron narsa deganmi, bularga yoqmaganmi tushunmayman. Lekin o'sha meni borganim bularga sabab bo'ldi, yaxshigina vaj bo'ldi-da. Bularni ham olib ketgan. Lekin men kenoyimni ketganda xabarim yo'q edi. Keyin aytayapman-ku, shu qabulxonada ko'rib o'zim ham shokka tushib qoldim. Nimaga siz keldingiz, nimaga ketmayman demadingiz desam, aytadi ular meni zo'rlashdi. Ikki kishi qo'limdan tortib mashinaga itarishdi. Kirasiz. Uni kerak bo'lsa otamiz ham degan. Endi qaysi biri kim bo'lgan u narsa menga qorong'u. Men bir ikkitasidan so'radim, kimsiz, o'zingizni avval tanishtiring desam, tanishtirishni xohlashmadi birontasi ham. Kim, qayerda ishlashadi, unisini ham bilmayman. Lekin ko'rsam hammasini taniyman, chunki ko'rdim. Yuzlarini esimga qolgan, lekin o'zlarini tanishtirgani yo'q. Bular meni akam bilan yuring anuizga ko'rib chiqamiz jalbalaringizni deb mashinaga o'sha skoriy pomoshga tez yordam mashinasiga olib ketishdi. Akam aytdi, bizni mahallamiz mana bu tarafda joylashgan, siz o'tib ketdingiz degan uchun bular qaytishdi. Bular aslida maqsadi o'sha Sayxunobod tuman xalq qabulxonasiga olib kirib qo'yib, shu prezident ketguncha bular hech narsa, hech qanaqa muammosini aytmasin degan maqsadda Sayxunobodga olib bormoqchi bo'lgan. Lekin akam shu gapni aytgandan keyin bular o'zini mahallasi, ittifoq mahallasida turadi. O'sha ittifoq mahallasini raislar turadigan joyiga olib ketishdi. Kirsam bu yerda hech kim yo'q. Ular menga o'tirib turing, hozir kelishadi dedi. Kim keladi? Bu yerda nimaga meni muammoimni bu yerga ko'rishar ekan? Men bu yerda muammoimni ayta olmayman. Chunki menga bu yer tegishli emas. Men ham o'zi Sayxunobodlikman. Meni o'zimni mahallamdagilar muammoimni hal qilib bermagan, bu yerdagilar nima qiladi hal qilib? Qo'ying, men ketaman, bo'lmasa uyimga ketaman. Ras meni muammoimni ko'rmas ekansizlar, men uyimga ketaman dedim. Keyin akam aytdi, bo'pti dedi, bular xalqib beramiz deyapti. Mayli, sen ketaver dedi.
Bu dedim mi ketteman uyuyuk ketteman koy varınlar desem bunlar koy varışmadı arkamdan gelişti de bunda yani o kız kolumdan uşlap kayak gitersiz. Kring maşını özümüz abaramız dedi. Yok dedim özüm ki siz abarasız kimsiz dedim ben abaradıkan dedim. Özüm kegama özüm ketteman dedim. Kolumunu kıstı bakırdım. Maşın gibi bunu meniyem bunu kolumdan tartıp kırın dedim. Ya ettim özümün ayağım var özüm kıraman dedim. Eğer haklasam dedim. Haklamasam hiç nasıl kılalmıyorsunuz dedim. Mazayız yok iken özü de beni şundayı kolumdan kat uşlap durdum. Özüm azayız yok de bahane kılıp. Bu mesela Xudoga şükür özüm yaxşı his kılıyordu. Ödüm sasayanım joyda idi. Hamma narsa norma idi. Oşangan bakır çakırığımızını videoga tüşürüşke bular koyuşmadı. Lekin zaps bub qogan. Yani akamam bir ikide videoga tüşürgen ekan. Bularını ürün anularını. Lekin bir yerde bilmiyorum. Bu bir yerde kimni anusunu yapış böyle yaptı düşünmedim. Lekin hakkani var ki bir yerde 100% köz boyamachilikda. Başka hiç narsa emas.